Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin Tahal amin. Lillahi ta'ala. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ta'ala ve berekatuhu. Hürmetli aka ukalar, opa singiller. Bugün biz Allah'ın rahmeti bilen Hanefi mezhebi boyunca en zaruri dini ilimler bilen ta'minlovchi İslam asasları degen yangi bir mavzu ostida ma'ruzalarimizni boshlaymiz. Demak, Imom Abu Hanifa Hanafi mazhabi bo'yicha eng zaruriy diniy ilmlar bilan ta'minlovchi Islom asoslari matn muallifi va tarjimon Davud Hoji al-Hanafi birinchi ma'ruza. Muallif muqaddimasi. Bismillahirrohmanirrohim. Bu dunyoda hammaga rahimli. Ahirette ise fakat musulmanlarga rahimli Allah ismi ilah. Bu dünyada hammaga rahimli, ahirette ise fakat musulmanlarga rahimli Allah ismi bilen. Men bu kitabını Allah'ın ismi ile başlayman. Allah'ın en ulug ismi bu Allah. Huda'nın en ulug ismi bu Allah. Allah sözü bu, barcha aybu nuqsondan pok, ibodatga faqat o'zigina loyiq bo'lgan zot ismi. Demak, Allah sözü barcha aybu nuqsondan pok, ibodatga faqat o'zigina loyiq bo'lgan zot ismi. Allah sözü xudolik loyiq bo'lgan zot degan ma'noni anglatadi. Xudolik sözü o'z navbatida yaratmoq, yo'qdan bor etmoqqa qodir zot degan ma'nolarga dalolat etadi. Shayx Hasan ibn Ammor ash-Shurun Bulali aytdi. Allohning ism va sifatlari haqida Qur'on va hadisda aytilgan ism va sifatlar inobatga olinadi. Hasan ibn Ammor ash-Shurun Bulali o'zbek kitobxonlariga Nur al-Izoh kitobi bilan juda ham tanish. Çünkü Şeyh Hasan ibn Ammar ash-Shurun Bulali bu asli Mısırlık Hanafi alim 60'dan artık kitap yazgan juda ham çukur ilimlerge, çukur dini ilimlerge ega bo'lgan zabardast dini alim. Allah'ın Ar-Rahman isim sıfatı nimani anglatadi, nimani bildiradi. Allah'ın Ar-Rahmanu ismi rahmeti bu dünyada hammaga tegishli. Musulmonga ham, musulmon bo'lmagan odamga ham. Oxiratda esa faqat musulmonga nasib etadi degan ma'noni anglatadi. Demak, Allohning Ar-Rahmanu degan ism sifati nimani anglatar ekan? Allohning rahmati bu dunyoda hammaga tegishli. Musulmon odamga ham, musulmon bo'lmagan odamga ham. Lekin oxiratda faqat musulmon bo'lgan odamga Allohning rahmati nasib etadi degan ma'noni bildiradi. Allohning Ar-Rahimu degan ism sifati nimani bildiradi? Nimani anglatadi? Allohning Ar-Rahimu ism sifati Allohning juda ham ko'p rahmati qiyomat kuni faqat musulmonlarga nasib etadi degan ma'noni anglatadi. Demak, Allohni Ar-Rahimu degan ism sifati Allohning juda ham ko'p katta rahmati, juda ham ko'p rahmati qiyomat kuni faqat musulmonlarga nasib etadi degan ma'noni bildiradi. Tarjimon va ma'ruzachidan ilova, ya'ni Davud Hoji al-Hanafiydan qo'shimcha ma'lumot. Yetuk alloma, muhaddis, 55 kitob muallifi, islom olamida alohida o'rin tutgan Imom al-Bayhaqiy Allah undan razı bulsun. Uzinin al-asma'u ve sifat. Al-asma'u ve sifat. Yani Allah'ın isim ve sıfatları degen kitabı da kuyudagi sözlerini kiltirdi. Kuyudagi sözlerini aytib o'tdi. İmam Abu Sulayman al-Khattabi şunday dedi. Allah'ın ar-Rahmanu isminin manası kuyudagiçe. Allah'ın rahmeti bu dünyada bandalarının rizqi, rizq topish sabablari, rizq topish sabablari ularga foydali bo'lgan narsalarga tegishli. Qaytadan o'qiyman. Allohning rahmati bu dunyoda bandalarning rizqi, rizq topish sabablari
ularga foydali bo'lgan narsalarga tegishli. Allohning rahmati bu dunyoda hammaga tegishli, hammaga nasib etadi. Musulmon va musulmon bo'lmagan insonga ham. İslam dinida bo'lgan musulmon odamga ham, İslam dinida bo'lmagan boshqa g'ayri din odamga ham Allohning rahmati bu dunyoda nasib etadi. Taqvoli izgu banda va gunohkorga ham. Taqvoli İslam dini bo'yicha İslam din ahkomlari, hukmlarini o'tib, halol bilan haromni farqiga borib, gunohlardan saqlanib yashayotgan taqvoli musulmon odamga ham bu dunyoda Allohning rahmati nasib etadi. Eng zaruriy dini ilmlarga ega bo'lmasdan, halol bilan haromni farqiga bormasdan gunohga sho'ng'ib ketgan insonga ham Allohning rahmati bu dunyoda nasib etadi. Allohning rahmati qiyomat kuni faqat musulmonlarga tegishli. Buning isboti sifatida quyidagi oyatni keltiramiz. Qur'onda aytilgan: "Albatta Allohning rahmati bu dunyoda hammaga nasib etadi. Ammo qiyomat kuni esa faqat musulmonlarga nasib etadi." Al-A'rof surasi 156-oyatning bir qismi. Al-A'rof surasi Mushafda Qur'oni Karim kitobida tartib bo'yicha 7-sura 156-oyatni bir qismini dalil sifatida olim Abu Sulaymon al-Xattobiy keltirdi. Allohning Ar-Rohim ismining ma'nosi quyidagicha: Allohning rahmati oxiratda, ya'ni qiyomat kunida faqat musulmonlarga nasib etadi. Bu haqda Qur'onda shunday deyilgan. Va albatta Alloh musulmonlarga, mu'minlarga rahimli. Albatta Alloh musulmon va mu'minlarga rahimli. Al-Ahzab surasi 43-oyatning bir qismi. Tartib bo'yicha Al-Ahzob surasi 33-sura 43-oyatni bir qismini dalil sifatida keltirdik. Ikkinchidan mufassir, hadis shunos olim Ibn al-Jawziy o'zining tafsiri sanalmish Zadu al-Masir kitobida shunday deb aytdi. Bu rahmat dunyoda umumiy, ya'ni hammaga tegishli. Oxiratda esa maxsus, ya'ni musulmonlarga nasib etadi. Yuqorida aytilgan so'zlarning ma'nosi quyidagicha: Allohning rahmati bu dunyoda hammaga, taqvodor, solih, yaxshi odam va gunohkorga ham nasib etadi. Allohning rahmati bu dunyoda hammaga, taqvodor, solih, yaxshi odam va gunohkorga ham tegishli. Ammo oxiratda esa u rahmat faqat musulmonlarga nasib etadi. 3-chi dalil: Ibn al-Asir al-Jazari o'zining An-Nihayatu fi G'arib al-Hadis va al-Asar kitobida shunday dedi. Ar-Rahman va Ar-Rahim bu ikki ism rahmat so'zidan kelib chiqqan bo'lib, ular yozilishi va shakliga ko'ra Nadmanu va Nadimun so'zlariga juda ham o'xshash. Bu ikki so'z, ya'ni Ar-Rahman va Ar-Rahim ma'no jihatdan chuqur ma'noga ega bo'lgan so'zlar jumlasidan. Bu ikki so'z, ya'ni Ar-Rahman va Ar-Rahim ma'no jihatdan, ma'no tarafdan chuqur ma'noga ega bo'lgan so'zlar sarasidan, so'zlar jumlasidan. Ar-Rahman so'zi Ar-Rahim so'ziga qaraganda yana ham chuqurroq ma'noga ega. Demak, Allohni Ar-Rahmanu degan ism sifatini ma'nosi Ar-Rahimu degan ism sifatini ma'nosiga qaraganda chuqurroq, ko'proq. Ar-Rahmanu so'zi faqat Allohning o'ziga xos ism. Ar-Rahman degan mana shu ism sifat Allohning o'ziga xos bo'lgan ism. Undan boshqani bu ism bilan atab ham, sifatlab ham bo'lmaydi. Ya'ni bandani, bir insonni, yaratilgan bir insonni Rahmon deb atab bo'lmaydi. Bir bandani, insonni Ar-Rahman deb aytib bo'lmaydi. Balki biz Abdurrahman deb aytamiz.
Ar-Rahman'ın bendesi deyip aytamız. Ar-Rahim ismini Allah'tan başkaya nisbeten aytsa, kullansa buladı. Mesela, falancı Rahimun, yani rahimli deyip aytsa buladı. Lekin Allah'tan başkanı falancı Rahman deyip aytı bulmaydı. Bu kimni sözü buldu? Bu bizni İslam alamıda İbn al-Asir al-Cazari ismi bilen tanılgan juda ham zabardas mufassir muhaddis olimni An-Nihayatu fi Gharibi al-Hadisi wal-Asar degan 17 jildli 17 tomli kitobidan biz dalil sifatida bir manbadan nima keltirdik? Iqtibos deb aytiladi o'zbek tilida, abzats keltirdik, iqtibos keltirdik, dalil keltirdik. Demak, Allohning rahmati bu dünyada hammaga nasib etadi. Musulman odamga ham, musulman bo'lmagan odamga ham. Oxiratda esa faqat musulman odamga nasib etadi. Allohni Ar-Rahim degan ism sifatini ma'nosi Allohni rahmati, marhamati, fazlu karami qiyomat kuni faqat musulmonga nasib etadi degan ma'noni bildiradi, ma'noni anglatadi. Mana shundan bilsak bo'ladi, demak Bismillahir Rahmanir Rahim degan oyatni o'zbek tilida Mehribon va Rahimli Alloh ismi ila deb tarjima etishlik bu noto'g'ri. Nimaga? Chunki Mehribon so'zi bu farsiy so'z bo'lib, tarjimada, farschadan o'zbekchaga tarjima qilganda yuragida mehri jo'shib turgan, yuragida juda ham mehri to'lib toshgan degan ma'noni bildirar ekan. Endi dinni asosidan, dinni negizidan kelib chiqib aytamizki, Allohga nisbatan a'zo loyiq emas. Allohga nisbatan a'zo aybi nuqsonni nisbat berib aytib bo'lmaydi. Shuning uchun Bismillahir Rahmanir Rahimni to'g'ri tarjima etish kerak. U to'g'ri tarjima quyidagicha bo'ladi. Bu dunyoda hammaga rahimli, oxiratda esa faqat musulmonlarga rahimli Alloh ismi ila. Darsimizning davomida biz yangi qiziqqina bir matnni o'qib o'rganamiz. U ham bo'lsa Muxtasar al-Abdari degan bir kitob. Mana shu kitobni hozirgi kunda men tarjimasi bilan shug'ullanayapman. Matnni tarjima etib bo'lgandan so'ng biz u matnni sharhi bilan yaqindan tanishib chiqamiz. Demak, katta ishga har doimgidek Allohning rahmati bilan katta ishga qo'l urganmiz. Duo etib turaslar, duo qilib turaslar. Boshlagan ishimiz xayrli bo'lsin. O'z nihoyasini topsin. Shayx Abdulloh al-Abdari aytdi. Butun olamlar Robbisi, tirik, azali va abadiy bor. Har bir yaralmishga uning taqdirini belgilagan Allohga hamdu sanolar bo'lsin. Payg'ambarlarning eng oxirgisi va eng suyukli banda Muhammad payg'ambarga, uning oila a'zolari va sahobalariga ham salovatu salomlarimiz bo'lsin. Undan keyin albatta bu muxtasar kitobi Imom Abu Hanifa mazhabi bo'yicha yozilgan va o'zida eng zaruriy diniy ilmlarni jam etgan. Demak, biz siz bilan o'rganmoqchi bo'lgan muxtasar kitobi Imom Abu Hanifa, Imomi Azam Nu'man ibn Sabit degan insonni tuzib ketgan sunniy mazhabi bo'yicha yozilgan bir ixchamgina, qulaygina bir qo'llanma kitob ekan. Bu zaruriy diniy ilmlarni bilmaslik hech qaysi mukallafga ruxsat etilmaydi. Bu zaruriy diniy ilmlarni o'rganmaslik, bilmaslik hech qaysi mukallafga ruxsat etilmaydi. Ya'ni bu ilmlarni bilishlik har bir mukallaf uchun farz. Zaruriy diniy ilmlar quyidagi savollarni o'z ichiga olgan. Demak, har bir mukallaf bilishi zarur bo'lgan, farz bo'lgan zaruriy diniy ilm nimani o'rgatadi, nimani o'z ichiga olgan degan savolga
Cevap: zaruri dini ilimler quyidagi savollarni o'z ichiga olgan. Birinchi, e'tiqod masalalari, aqida savollari. Ikkinchi, tahorat, namoz, roza, zakot, haj. Qisman oldi sotdi savollari, yurak gunohlari, til va boshqa a'zo gunohlari. Ko'ryapsizmi? Demak, asosan zaruri dini ilmlar bizga ikkita fanni o'rgatadi. Bu aqida fani, birinchidan bu sunniy aqida fani, ikkinchidan bu islom fiqhi, islom huquqshunosligi. Islom fiqhi bu faqatgina tahorat, g'usl, tayammum, istinjodan iborat emas. İslam fiqhi faqat namozni turlari, namozni sunnatlari, namozni farzlari, shartlari, vojiblari, namozni buzadigan holatlar, namozdagi makruh holatlar, namozni turlari faqat shundan iborat emas. Agar ixlos bilan o'rganadigan bo'lsak, namozni 120 dan ortiq makruhlari bor. Oddiygina Nur al-Idoh kitobida namozni 77 ta makruhi aytilgan. Mana Nur al-Idoh. Hasan ibn Ammor ash-Shurunbulali yozib ketgan Nur al-Idoh kitobida namozni 77 ta makruhi bor. Hanafi mazhabi bo'yicha makruh, namozdagi makruh namozni buzmaydi, lekin namozni savobi kamayadi. Mana shu Nur al-Idoh kitobida namozni 68'te mufsidatları, mubtilatları aytilgan, yani namazını buzadigan 68'te halat bar iken. Mana şu Nur al-Idoh kitabıda 51'te namazını sünneti bar iken. Lekin qarang, Al-Fatawa al-Hindiya degan kitabını men tercüme etip, şu tercümege tayyorlab yürüp ben, namazını 120'den artık makruhları bar. Namazını buzadigan hallar 100'den artık iken. Bu alimlarimiz bizni namozimiz, ro'zamiz, zakotimiz, ibodatlarimizni qayg'urib, shu namozi buzilib qolmasin bir musulmonni, ro'zasi buzilib qolmasin, buzilib qolib qazo bo'lib turib qolmasin, ertaga qiyomatda javob berib yuradi deb qayg'urib fatvo kitoblarini, diniy kitoblarni yozib ketishgan. Demak, biz nima qilyapmiz? Eng zaruriy diniy ilmlarni o'rganishni boshladik, o'rganayapmiz. Ezgu amallar qabul bo'lishi uchun musulmon banda bu ilmlarni, ya'ni zaruriy diniy ilmlarni ixlos bilan o'rganishi zarur. Biz o'z kitobimizga Imom Abu Hanifa mazhabi bo'yicha eng zaruriy diniy ilmlar bilan ta'minlovchi Muxtasar al-Abdari deb nom berdik. Kamoli hurmat ila duolaringizga muhtojligin bildirib, Shayx Abdulloh ibn Muhammad al-Abdari. Endi Allohim boshlagan ishimizga barakatni, o'zini fazli karamini, rahmatini nasib etsin. Bugun biz faqat Alloh rizoligi uchun, xolis Alloh rizoligi uchun Hanafi mazhabi bo'yicha eng zaruriy dini ilmlar bilan ta'minlovchi Islom asoslari degan kitob bo'yicha, muxtasar kitobi bo'yicha birinchi ma'ruzamizni boshladik. Duo qilib turinglar, duoda bo'lib turinglar, inshaalloh shu Islom asoslari degan kitobni to'liq o'qib siz azizlarga audio, video ko'rinishida bo'lsa ham yetkazishlikni Allohim nasib etsin. Aqulu hadza astaghfirulloh li va lakum. Allohumma ja'alna minas solihin va la taj'alna minat talihin. Allohumma faqqihna fi dinina. Allohumma faqqihna fi dinina. Allohumma faqqihna fi dinina.